Kutilmaganda bir qancha vazirliklar o'z rahbarlarining viloyatlarda safarda yurgani, hududlardagi faoliyatiga urg'u berilgan xabarlar bera boshlagan. Vazirlarning kam kuzatiluvchi bunday hududiy faolligi prezidentning 10-fevraldagi videoselektoridan so'ng ko'zga tashlangan. Videoselektorning yangi tafsilotlari ma'lum qilingan Gazeta.uz nashri maqolasiga ishonilsa, Mirziyoyev qaysi vazir ish kunlari Toshkent shahrida yurganini ko'rsa, uni ishdan olishidan ogohlantirgan. Prezident vazirlar bundan buyoq Toshkentni qorovullab o'tirmasligi, hafta uchun ish rejasini tuzib olib, viloyatlarga ketishini aytgan. Vazirlar poytaxtda faqat shanba yakshanba kuni bo'lishi mumkinligi, yaxshilab dam olib, dushanbadan yana hududlarga chiqib ketishini ta'kidlagan. 11-12 fevral kunlari mavjud 23 vazirlik matbuot xizmatlarining kamida 5tasi o'z vazirlarining viloyatlarda yurgani haqida xabarlar bergan. Ayrim vazirliklar esa rahbarlarning hududlarga avvalgi safari borasidagi ma'lumotlarni qaytadan ulashgan. Masalan, Investitsiyalar va Tashqi savdo vazirligi vazir Sardor Umrzoqovning 11 fevral kuni Namanganda viloyatning iqtisodiy salohiyatini o'rgangani, Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi esa vazir Nozim Husanov ayni viloyatning Norin tumanida mahallabay ishlash tizimi borasida tushuntirish ishlari olib borganini xabar qilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi ham vazir Abduhakim Hojiboyev Namanganda ekani, viloyatda bor mehrimiz shu vatan, shu xalq uchun shiori ostida salomatlik aksiyasini o'tkazish bilan band bo'lganini ma'lum qilgan. Maktabgacha ta'lim vaziri Agrippina Shin ham 11 fevral kuni Jizzax shahrida bolalar bog'chasidagi qayta ta'mirlash ishlarini ko'zdan kechirgan. Xabarlarda qator vazir o'rinbosarlarining ham viloyatlarda yurgani ko'zga tashlangan. Biroq hamma vazirlar ham Toshkentdan ketib qolmagan. Masalan, innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Abdurahmonov 11 fevral kuni poytaxt mahallalaridagi muammolarni o'rgangan. Energetika vaziri Alisher Sultonov esa shu kuni Hilton mehmonxonasida o'tgan uchrashuvda ko'rinish bergan. Rasmiy xabarlarda ayrim vazirlarning nega aynan 10-fevralda o'tgan prezident videoselektoridan keyin viloyatlarga chiqib ketgani sababi izohlanmagan bo'lsa-da, yig'ilishda prezident Farg'onadan tushkun kayfiyatda qaytganini aytib, rahbarlarni aholi bilan bevosita muloqot qilmaslikda tanqid qilgan, odamlar ura-uradan charchaganini ta'kidlagan edi. Shuningdek, u Toshkent viloyati hokimi va sport vazirini ishdan olganini eslatib, bu hali boshlanishi ekanidan ham ogohlantirgandi. Tabiiy ravishda bu xabar ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari e'tiboridan chetda qolmagan. Ayrimlar bu tashabbusni qo'llab-quvvatlagan. Ularning fikricha, agar vazirlar oddiy odamlar hayotini o'z ko'zi bilan ko'rsa, muammolarga yechim topish yanada osonlashadi. Biroq aksar foydalanuvchilar bunday topshiriqlardan biror samara chiqishiga ishonish qiyinligi, vazirlarning viloyatlarga safari qaytanga xalq gardaniga chiqim bo'lib tushishi haqida yozganlar. Odamlar agar vazirlar ish kunlarini viloyatlarda o'tkazsa, unda hokimlarga qanday ehtiyoj bo'lishi, qaytanga vazirliklar sonini qisqartirish zarurligini ta'kidlaganlar. Prezidentning bu ko'rsatmasini vazirlarning viloyatlarga surgun qilinishiga o'xshatganlar ham ko'zga tashlangan. Shuningdek, prezidentning o'ziga ham ma'lum vaqt chekka qishloqlarda yashash takliflari ilgari surilgan. Ba'zi foydalanuvchilar esa prezident bundan avval ham yuqori martabali rahbarlarga o'xshash ommaviy ko'rsatmalar bergani, keyinroq bu topshiriqlar unut bo'lganini yodga olgan. 2019 yil avgustida prezident Mirziyoyev endi hokimlar maktablarga borib dars o'tishini aytgan va qator hududlar rahbarlari bu topshiriqqa amal qilgan edi. Qisqa vaqt davomida maktablarda ko'rinish bergan hokimlarning darslari borasida yangi xabarlar keyinroq chiqmagandi.